15 yilda bor yo'g'i 63 ming kilometr yurgan Matiz birinchi qo'l egalaridan 2010-yilda ishlab chiqarilgan, salondan bir qo'l haydalgan, komplektatsiya lyuks konditsionerim, 3 silindrli Matiz, probegi realniy 63 ming kilometr. Ushbu malolitrajkamiz faqat benzinda yurgan, gaz umuman o'rnatilmagan, texnik holatlari ham zo'r, motor, ходовой, korobka hammasi chotki, konditsionerlarigacha ishlab turibdi. Balonlari absolutno yangi holatda, yaxshi yumshoq balonlar taqib qo'yilgan. Paralari ham tiniq holatda turibdi, o'zini zavodskoy shishalarida alishtirib qo'yilmagan, ko'z bo'yamachiligiga aldab alishtirib qo'yilmagan zavodskoy farali. Salon qismiga keladigan bo'lsak, prosta tomosha, ideal holatdagi xollari bilan turgan rul, sideniyalar cho'kib qolmagan, o'sha paytdagi eski nakidkalar, poligi bor. Probegi do'stlar 63834 kilometr. Любой проверка, любой ekspertizaga tayyormiz. Bemalol xohlagan joylarda tekshirtirib olishingiz mumkin. Patoloklari ham chotki turibdi. Idealniy salon. Konditsioneri bor, ishlaydi. Oldi ikkita stiklopodъемник. Mashinamizning aybiga keladigan bo'lsak, orqa o'ng eshigi yuzak sepilgan, kalenkasi bilan qo'shib sepilgan. Ichiga o'tmagan, stoykalar but-butun. Va bagaj qopqog'ida mana shu joyda o'ng tarafida Chevrolet yozuvining oldida pitnosi bor. Yo'llari toza. Qozoni zavodskoy holatda turibdi, g'ijim bo'lmagan. Gaz umuman taqilmagan, mana teshib tashlamagan. Narxi $3400. Da do'stlar, $2200 Matiz bor. Hamma narsaning o'zini narxi bor. Bu kam yurgani uchun shunaqa narx. Telefon raqamlarini video opisaniyasida va video kommentariyasida qoldiramiz. Qiziqqan aloqaga chiqinglar, kelinglar, ko'ringlar, baraka qilib olib ketinglar. Manzil Toshkent shahar. Mashina faqat naqd pulga sotiladi.